G'azoda gumanitar zonalar yoki evakuatsiya qilish buyrug'i mavjud emas. Isroil harbiylari agar falastinliklar o'z uylarini va vaqtinchalik boshpanalarini tark etmasa, ulardan bombardimon qilish orqali o'lim bilan tahdid qilib, insonparvarlik qilmayapti yoki falastinliklarga yaxshilik qilmayapti. Bu charchagan, och qolgan odamlarni o'lim va mayib bo'lish tahdidi ostida doimiy ravishda bir joydan ikkinchi joyga haydash, tushunish qiyin bo'lgan yo'l yo'riqlardan foydalanish insonparvarlik tashvishi emas. Bu g'azoning hech bir joyi falastinliklar uchun xavfsiz emasligini ta'minlash uchun shunday qilmoqda. U bir tosh bilan ikki qushni o'ldirishga urinmoqda. Isroil hududini noqonuniy ravishda kengaytirishga zamin yaratib, gumanitar qonunlarga rioya qilish illyuziyasini yaratish. Dunyo sukunati isroillik ko'chmanchilarni Nablus yaqiniga hujum qilishga undadi. Falastin tashqi ishlar vazirligi bosib olingan g'arbiy sohildagi Nablus yaqinidagi ikki shaharchaga terrorchi ko'chmanchi jingarlar tomonidan qilingan shafqatsiz hujumlarni qoraladi. Uzurovon isroillik ko'chmanchilar falastinliklarga har kuni hujumlar kuchayib borayotgan bir paytda shaharlardagi mulk va transport vositalariga o't qo'ydi. Vazirlikning ta'kidlashicha, bosib olingan hududlarda mana shunday jinoyatlarni sodir etishga jur'at qilgan ko'chmanchilar jahon hamjamiyatining isroilliklar tomonidan amalga oshirilayotgan qotilliklarni to'xtatishdagi ochiq-oydin va oqlab bo'lmaydigan muvaffaqiyatsizligi tufayli dadillashib qolgan. Isroil G'azo janubidagi Al-Mawasi shahriga ikkita havo hujumi uyushtirib, kamida 20 kishini o'ldirdi va ko'chirilgan odamlarga tegishli vaqtinchalik chodirlarga o't qo'ydi. Azov qarorlik mudofaa guruhlari vakili Al Jazeera telekanaliga Isroilning qochqinlar lagerini bombardimon qilish oqibatida halok bo'lganlar orasida bolalar ham borligini va guruhlar hozirda yong'inlarni o'chirishga harakat qilayotganini aytdi. Matbuot kotibining aytishicha, Isroil armiyasi Al-Mawasiyda faqat tinch aholi borligini yaxshi biladi. Uning qo'shimcha qilishicha, Isroilning G'azo shahri shimolidagi Al-Nafa hududidagi turar joy blokiga uyushtirilgan hujum oqibatida 20 ga yaqin odam yaralangan. G'azolik bola ko'targan ayol, bizni so'yishlarni kuzatishda davom eting. G'azo shimolidagi so'nggi boshpanalardan biridan qochgan bir guruh odamlar bilan ketayotgan ayol Al Jazeera'ga Isroil harbiylari butun dunyoning ko'z o'ngida qotillik va vayronagarchilikka sabab bo'layotganini aytdi. Butun dunyo tomosha qilmoqda, dedi qo'lda bola ko'targan Eman Abu Amsha. Bizni so'yishlarni kuzatishda davom eting. Biz boshdan kechirayotgan voqealarni so'z bilan tasvirlab bo'lmaydi. Uning so'zlariga ko'ra, askarlar ko'zga ko'ringan har qanday erkakni o'ldirgan yoki hibsga olgan. Men 62 yoshdaman. Men soatlab yurib, nevaramni ko'tarib yuribman. Vayronagarchilik, o'ldirish, qo'rquv va ochlik yana nima qoldi? Butun dunyo esa jim qarab turibdi. Yerdan daryosining g'arbiy sohiri hamda butun yaqin sharq hududida sodir bo'lgan asosiy voqealar. Bosqinchilar Xon Yunus, Baydlahiya, G'azo shahri, Buroyish va Jabariya lagerlariga hujum qildi. Urush boshlanganidan buyon 44532 kishi shahid bo'ldi. Al-Qassam brigadalari Sinvar qoni uchun qasos yagun operatsiyasi doirasida Baydlahiyada ikkita Merkava tankini portlatib yubordi. Jabariya lagerlaridagi bosqinchilar atriyadiga zarbalar berildi. Bosqinchilar minglab ko'chirilgan odamlarni o'q yomg'irlari va bombardimonlar ostida Baydlahiya hududini tark etishga majbur qildi. Bosqinchilar avgust oyida Xon Yunusda portlatgan tunnellarda 6 nafar isroillik garovdor bo'lganini, ularning barchasi o'lganini ma'lum qildi. G'arbiy sohilda bosqinchilar 2 falastinlikni o'ldirdi. Oralarda bir ayol, 2 bola, jami 22 kishi hibsga olindi. Nablusdagi Al-Arabi kasalxonasidan yaralangan bemor o'g'irlab ketildi. Amnesty International 7 oktyabrdan beri Isroil G'azoda jahannam eshiklarini ochdi. Bizda Isroilning G'azoda genotsid sodir etgani va qirishda davom etayotgani haqida yetarli dalillar bor. Bugun erta tongda bosqinchilar Livan janubidagi Zavtar va Yerun shaharlariga 3 marotaba hujum uyushtirdi. Fashistlarning Xon Yunus hududidagi chodirlarga uyushtirgan hujumlari natijasida 22 kishi halok bo'ldi. Yarmuk tumanining bombalanishi natijasida 25 kishi halok bo'ldi. Ularning aksariyati ayollar va bolalardir.